Boshimiz oldingda egiladi, yo Robbil olamin. Na mansab, na mol, na avlodu oila. Sen bermasayding, biz hech biriga ega chiqolmasdik, Allohim. Sening izning bo'lmasidan na bir marta nafas olamiz va na o'sha nafasni chiqara olamiz. Sen bizga xayrli o'lim ber. Agar bizni hayotimizning sening yo'lingda bir miqdor qiymati, bir miqdor qiladigan ishi bo'lsa, bizning jonimizni asra. Yo'q, agar sening buyrug'ing qaytariqlaringdan chiqadigan bo'lsak, bizga nafas olishni nasib etma, Allohim. Qiladigan barcha ishimizda sening ismingni zikr qilamiz. Bosadigan qadamimizda sening nomingni zikr qilamiz. Agar nomingni zikr qilmasdan qiladigan ishimiz bor bo'lsa, u ishni nasib qilma, Allohim.